200 qog'oz solib xafa qildim dedi. Ana yana kelyapman-da. Tabiiy yaxshi yaxshi. Yaxshi, yaxshi. Haligi kuni İyi assalomu alaykum. qog'oz solib turib jigarni xafa qilganmanmikin deb o'yladim-da men. Ha yo'q, xafa bo'lmaydi. Qadrdonlar, Hoji buva jigarlamash edi. Omajon akam yo'qlab ketdi, Alloh rozi bo'lsin, duo qilib qo'yasizlar. Hali kuni ham keluvdi, mehmonlar borligida. Kelaveradimi aka? Kapot ochsak, Kapot muammo bo'lyapti. Ha, ochiq ekan. Voy! Akvaryumga tashlab qo'yasizlar. Bir xil u. Bitta, ikkita, uchta, to'rtta, beshta ekan. Unga sousi plus yetmaydi va sizlarga deb. Baliq. Baliq olib kelibdi qadrdonlar. Oma qani tog'a? Tog'a kirib ketdi. Tovoqmi bu? Tagidan. Hali kungidan ekanda. Duo qilib qo'yinglar Omajon akam qadrdonlar. Mehmonlarni kam mehmon qilib qo'yayotgan bo'lsa, mana qilib to'ldirib qo'yapti. Bongida kamera. Kamera. Kamera yuraveradi. Bir bag'layin, anchanikidan o'zimda. Dedim-da, deyman, Omajon akam kelibdi. Sekin o'zim kam ko'raveramanmi? Ey, jigar. Siz emas, olishgan. Qani tepasi ko'raylik? Kattalar tepaga. O'zinglarni bilib, sekin. Bizdan katta o'tay. O haligi qani qani ko'raman. Omajon aka tepaga o'taylik. Jigar, tepasi ko'ringlar. Tepaga. Tepasi. Yani Ha, bizdan kattasi. chiqolmaysiz. Chiqol, yo'q. Yo'q, men katta emasman, ana katta. O'taymi? Настроение si ancha yaxshi ekan. Nima? Jigarni. Ha, buni tushirib bo'lmaydi настроение si. Hali kuni tushunadi bilmay, rosa настроение si chatag'atda xafa qildim deb o'ylab turibdi. Yo'q, yo'q, yo'q. Ilohi omin. Kelgan qadamlaringga hasanot, umringga barakot. Shunday dasturxonda hammamizni to'plab, shu dasturxonga hammamiz jamlab qo'ygan Allohga hamd va sano. Bizlarni sevikli payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamga dur salovat salomlar bo'lsin. Yaxshi kunlarimiz hamma shunday dasturxonda bir-birimiz bilan diydor g'animati ko'rishib yurishlikni nasib aylasin. Allohu akbar. Ovqatimiz bersin. Yaxshi oldinglar aka, ilanma. Fransiyaga uchib ketolmayapman. Kelini ko'rgansiz. Yo'q, bu yerda endi birinchi ko'rdim. Daniyani ko'rib, bitta-bitta ko'rib kelyapti. Reys qayerdan ekan reys? Fransiyaga. Bilmadim. Buni Fransiya ko'rdingiz, Fransiya akasi. Meni kelganda internet yashilib qayerligini ko'ra olmay qoldim. Fransiyani ko'rsatib yubordim. Fransiya Yaxshi yetolmas Kobul. Nimaga Andijan Chigit ko'chasiga kelgandim, razворот qilib, qaytib Jahon bozor tomonga qaytdi. Necha shashilib urib qo'yibman kerakda. Ha, mana tez jo'natib yuborsa shunaqa bo'ladi. 10 11 minutdan keyin jo'nasangiz точно uryapti. Tez urib qo'ysangiz anaqa qilib qo'yyapti. Internet bo'lsa keladi, biz uni biroz ochamiz, biroz tashlaymiz, yo'lga ketadi, uni toshga tushaveradi. Qadrdonlar, tog'am uydamiz. Ha, tog'am Molim ulardan deb deyapti. Shardamiz endi. Jigar endi bir nima qilib qo'ymasin, salomlashib. Kechqurun efirda yangilik yo'ldimi? So'rashdi. Yangilik yo'ldimi picha? Yash bitta Bitta bo'ldi. Ikkita, mana odam tashlashi. Ovqat nima dedingiz? Ochayotganda o'qlarni Ovqat Aytdi siz milkis Avval taom, xullas Badaz kalom. Badaz kalom. Ya, shoh rostmidi men rasulzada. Андижанский baliq, qadrdonlar. Imo boshqacha, hali sousga emas, qovurilgan ekan a. Ikkitasi qovurilgan ekan, ikkitasi sousga ekan. Bosilaveradi. Kim qaysi taraf bo'ladi? Men Kim qaysi taraf bo'ladi? Jigarga tikdim men. Ya tikishi yo'q-ku, taraf taraf boraman. Men o'zim. Qo'lni ham ko'ryapsiz. Yutganga Abdurahmon chiqadi. Turing endi, bir oxirigacha qilib qo'ying. Bu yotib, bu qo'lni kattaligi. Ya menda to'g'ri yot, sal suriling sizdan, Sirojin aka. Sig'mayapsiz-da menga. Endi yoting. Uzunasiga yotib oling endi. Ya bu qo'lni kattaligini qarang. 1 2 3. Jigar ham kuchlanmayapti ham. Qani o'yinga jigar. Qontarin deyapti Sirojda. Ha, bo'lmadi u. Kuchanmayapti. Yaxshi turmabdi. O'rnida. Yaxshi. Yaxshi kuchli. Jigar. Qo'lni Qanday qildingiz a? Yo'q, yo'q. Yo, Qani yutdim. meni yutib молодец. Ha, Ya ataqi berdi menga. Yo'q, yo'q. atiq menda, to'g'ri tushing-da, jigar. Ya rostdan endi bitta o'ynaychi. Yo'q, men yeyman. Ertaga ishga ham og'ritadi. Og'riydi, og'riydi, og'riydi. Mana Rustam bilan o'ynaysiz. Uzun bo'ladi. Unda battar. Rostdan ekan bu. Ya. Rostdan jang bo'lyapti hozir. Hazlash, hazlash. Taq tegizib qo'ying. To'g'ri kelyapsizlar, ammo bunday крупный крупный plandan olsanglar to'g'ri kelyapti. Bormi? Ikki oshnalar ko'raylikchi. Ha, ha. Lekin Abdurahmon qo'li baquvvat. Oshinalar, oshinalar qani? Birinchi Menga nima ham to'g'ri kelmadi, chiqmadi. Nimaga chap qo'lingiz qo'yingiz, o'ng qo'lingiz o'ynaysiz? Ammo ikki oila jigar bilan o'ynashinglar kerak. Yo, haqiqatda baq. Mo men Abdurahmon. lekin Abdurahmon. Abdurahmon qo'li ham katta ekan. To'g'ri yo'q. Bunday qanday aniq bo'ladi? O'zi 70%, nima 30% ovozingiz bo'lib ketdi. Uy. Ha. Tashlavorsiz, ataysiz. Atay qo'ying. Yo, birga ketamiz, vashingga. Ha, ikki jigar bitta Abdurahmon bilan kuchsinashinchi Rosmon, uni ziyoni yo'q u. Bu rosmona tushsa yutadi hammani, просто Hamma yutadi. anaqa. Tushunyapti. Lekin jigar o'ynasa men- Qani Sirojin aka Abdurahmon bilan ko'raylikchi. Men вообще o'zi kuch sinasha olmayman. Chap qo'l qanaqa? Menga yutkazdingiz, qana yutasizki Abdurahmon. Ya, ashta o'zi kuch sinasha olmayman. Chap qo'l qanaqa? Chap qo'l umuman ishlamaydi. Qo'lam uzun ekan. Abdurahmondan Yetmaydi hozir qo'lingiz pastga. meni qo'lim kichkinada. Qancha tik ko'zi shuncha yutkaza olasizda. Yo'q. Abdurahmon ham kuchanmayapti unchalik. Kuchayapti, ha? Qo'lim kichkinada meni. Qo'lchilik qilyapsiz. Ham kalta. Birinchi jigar bo'ldi. Bitta o'ynaychi. Yengil. Chap qo'lda bo'ldi. Ertada og'rimi bo'ladi. Og'rimaydi, bunday Og'rimaydi nomli. u. Keling. Og'rib qoladi. O'tasizmi aka o'z? Men chiqmagan. Hoji buvam chaqiraman shekilli, hoji buva. Bo'pti mana. Keling. Hozir Bo'pti mana. Erta Ha, bu jigar tushmaydi ekan. Kurash tushaylikmi jigar? Ya mani pechkani oldi kurashishmaymiz. Deb turishmang. Bosh bo'lmaydi. Kurashda ham bu yoq yutib. Obunachilarimizga xayr deb qo'ying bo'lmasa. Qadrdonlar, yaxshimisizlar? Omad akamni duo qilib qo'yinglar, yaxshilar. Mana bugun ham yo'qlab kelibdi mehmonlar. Mehmonlarni jigarga prank qilib keluvdi. Mana qilib hazil huzul qilib gaplashib o'tiribmiz. Ertangi videoda ko'rishguncha sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, yaxshilar. Allohga omonatsizlar.